So'rovlarga qaraganda urush faxriylarining 52 foizi saylovda prezident Trampga ovoz bermoqchi. Ko'pchilik Trampga ovoz berishining sababi oddiy, u bergan va'dalarini bajaryapti, deydi Jeff Jordan. Iroq va Afg'onistonda xizmat qilgan Jordan, prezidentning Afg'onistonda askarlar sonini kamaytirish, urushni tugatish uchun Taliban harakati bilan muzokara qilish qarorini olqishlaydi. Nazarimda harbiylarni uyiga qaytarish to'g'ri qaror. Qariyb 20 yildan beri Afg'onistondamiz. Nimaga erishdik, deydi u. What do we have to show for that? Jeff Jordan Trampni quvvatlash bilan birga o'zi ham Kongressga saylanmoqchi. Vietnam urushida xizmat qilgan Curtis Herrick singari faxriylar bilan bog'lanib dasturini tushuntiradi. Trampni jirkanch odam deb hisoblab, boshqa hech narsani hisobga olmasdan uni rad etish ham to'g'ri emas, chunki u aytganlarini qilyapti, deydi veteran. Unga Trampning qaror qabul qilish uslubi yoqadi. Kuniga 20 soat ishlaydi, tezda qaror qiladi. Masalan, prezident Obama Afg'onistonda qo'shin sonini oshirishdan oldin 9 oy o'ylagan, deydi Herrick. 9 months before he'd make the decision. So'rovda qatnashgan urush faxriylarining 42% esa 3 noyabrga qadar Demokratik partiya nomzodi Jo Baydenga ovoz berishini aytgan. Shulardan biri Jim Naylor, dengiz piyoda qo'shinlarida xizmat qilgan. 2016-yilda Trampga ovoz bergan. Keyin afsuslandim, o'zimni chirkin his qildim, deydi u. Naylor Trampga qarshi respublikachilar degan guruh uchun video tayyorlab berdi. Trampning veteran va harbiylarga nisbatan haqoratlari, jumladan sobiq senator Jon Makeyn, sobiq mudofaa vaziri Jim Mattis va impeachment paytida prezidentga qarshi guvohlik bergan Aleksandr Vindmanni tanqid qilgani bunga sabab bo'lgan. Naylor fikricha, Trampning Suriya bo'yicha qarori harbiylarni badnom qildi. U yerdagi askarlarimiz uyiga qaytgani yo'q. Tramp so'zi bilan aytganda, ular bizga pul to'layotgan davlatlarga jo'natildi. Masalan, Saudiya Arabistoniga. Bu ish biz urushga boradigan sabablarning barchasiga zid. Yollanma jangchi emasmiz. Eng ko'p to'lagan tomonga sotilmaymiz. To'g'rilik uchun kurashamiz, deydi sobiq harbiy. So'rovda qatnashgan ayol veteranlarning 3/2 qismi Trampni layoqatsiz deb biladi. Loren Sims prezidentning pandemiyaga qarshi ko'rgan choralarini bo'ron ichida qolib ketgan kemani boshqarishga qiyoslaydi. Pandemiya haqida gapirganda, Trampning vazifasi kursni belgilab, vaziyatga qarab korrektirovka kiritish. U esa hatto yo'nalishni belgilamadi. Bu qo'rqinchli. Bu ishni endi Jo Bayden zimmasiga oladi, deydi sobiq harbiy. Haliyam bir qarorga kelmagan ayrim fuqarolar singari urush faxriylarining kichik bir qismi 3 partiyalarga ovoz berishini aytadi. Nomzodlarning ikkisi ham to'g'ri kelmaydi, deydi Josh Hill. Iroq urushida qatnashgan Hill 2016-yilda ham hech kim tanimaydigan nomzodlarga ovoz bergan. Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.